Ilohim duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir-birlarimizdan ahil ittifoqchilikda, bir-birlarimizga mehr oqibatda bo'laylik. Mana bu kelayotgan yangi yillar ilohim hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakatli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohni o'zi saqlasin. Ilohim duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir-birlarimizdan ahil ittifoqchilikda, bir-birlarimizga mehr oqibatda bo'laylik. Mana bu kelayotgan yangi yillar ilohim hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakatli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohni o'zi saqlasin. Ilohim duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir-birlarimizdan ahil ittifoqchilikda, bir-birlarimizga mehr oqibatda bo'laylik. Mana bu kelayotgan yangi yillar ilohim hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakatli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohni o'zi saqlasin. Ilohim duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir-birlarimizdan ahil ittifoqchilikda,